Bu qalbimni g'amginligini va kunlari men xohlagandek o'tmayotganligini men hech kimga aytmasdan, bildirmasdan yashashlik o'rganib qolganman. Men o'zimni alamlarimni, g'amlarimni, og'riqlarimni butun olamdan berkitaman. Lekin ey Robbim, sendan aniq bekita olmayman. Sen qalbimning ichidagi g'amlarimni qanchalik og'ir ekanligini faqat o'zing bilasan. Bu narsalar meni halok qilishiga ozgina qolayotgandek. Ey Robbim, bulardan qutulib ketishni juda qattiq xohlayman. Zarar bermasdan ulardan barchasidan qutulib ketishlikka o'zing menga quvvat bergin. Orqaga qaramasdan o'tib ketishlikka menga o'zing bardosh bergin. Ruhim tashna bo'lib kutgan narsa bilan meni mukofotlagin. Qalbimni yashnatgin. Ishlarimni oson qilgin. Va bu dunyodagi barcha og'ir narsalarni